yuramiz. Mana shu yerda oldin olmazor bo'lardi. Bog' bo'lardi bu yerda. O'sha yerda xirmon bo'lardi. Yakka turgan oldida. O'sha bizning yoshligimizda ham shu ekinlar ekilardi. Mana shu dalalar, shu to'qayzorlarda katta bo'lganmiz. O yerda очистной qurilyapti yangi, eskisi bu yoqda. Bizni men esimni taniganimdan beri o'sha очистка bordi. Hozir sizlarga to'xtab yaqinlashtirib ko'rsataman. Mana shu menga yaxshi ko'rinmaydi to'g'risi. Очистка zavod deyman, shu shahar polni kolodslari shu yerdan kelib tozalanib, filtrlanib daryoga tushib ketadi. Lekin men o'sha esimni taniganimdan beri shu daryoga filtrlanib tashalardi. O'sha shaharning kolodasi narigi yonida yana bitta daryoga tushgan ariq bo'lardi. Daryo bo'yi tarafda undan shu filtrlanmagan, destillanmagan suvlarni tozalanmagan, to'g'ridan to'g'ri kelayotgan suv oqizib o'rganini ham ko'rganmiz yoshligimizda. Endi bu yerga mana ko'rib turganlaringizdek yangi очистка zavodi o'sha insonlarning kolodasidan shaharda balansalari o'sha axlat o'sha oqva suv tushib ketadigan nimalar polni shu yerga kelib tozalanib, filtrlanib, yana suvga aylanib tushib ketadi. Aziz obunachilar, o'sha mana shu yergacha ko'rsatdik videomizni. Bu yoqqa endi ularga qarab boramiz. Bu yoqdagi sarguzashtlarimizni sizlar bilan davom ettiramiz. Lekin mana shu joyidan yana Xudo xohlasa, nasib qilsa, daryo bo'yigacha bo'lgan holat, nimalar qilganmiz, o'sha daryo bo'yida mol boqqan jarayonlarimizni ham bir eslab ko'rsatib o'tishga harakat qilaman sizlarga. Mana shu Misrning burchagida ko'l bo'lardi. Shu ko'lni ham ko'mib yorib, keyin misr qo'yargan edi. Xo'rmanglar. Yaxshimi? Ko'l bo'lar. Endi bu yerda nomini Ma'mur ko'li deyilardi. Bizning yoshligimizdan. Ma'mur ko'li deyilardi. O'sha ko'l yopilib ketib, misr qo'varilgan. Bekobod shahari misr to'kiladigan bo'ldi. Misr ancha to'planib yig'ilgandan keyin qishloqqa bir zarari keladigan bo'ldi. Ancha qishloqni sarosimaga solib, qishloqda tutib. Endi aziz obunachilar, mana очистка degan joyga keldik. Bu yerda mana yangi o'sha bazasi, yangi zavod nimasi ishlab chiqarish nima bo'lgan? Qurilyapti yangi. Bu yoqda mana eski o'sha очистка bizni yoshligimizdan beri, bolaligimizdan beri bor очистной deymiz. Bekobod tuman очистной, Bekobod shaharniki. O'sha mana hozirgacha turibdi. Naryoqdan lekin yangisi qurilyapti. Mana bu yerda dehqonlarimiz ishlayapti. Yo'q, mana shunaqa eski, endi Sovet davrida qurilgan bu. Bularni ko'rsatmaganman sizlarga. Toshkent viloyat Bekobod tumanida joylashgan bu. Shu yerdan chiqib kelganda mana bu yog'ida daryo. Bu yoqda shu qurilish. Bu yoqdan ham qurilish qilyapti ekanman. Yangi konstruksiyalar qurib chiroyli qilyapti. Xo'p, aziz obunachilar, hozir daryo bo'yiga keldik. Hozir daryo bo'yida biz mana o'sha naryoq bilan o'sha очистка qurilayotgan naryog'i eski joyidan tushib, daryo bo'yidan shu yergacha keldik. Baribir niyat xolis ekan, shu yerga borsam yaxshi bo'lardi degandim. O'sha yoshligimda biz katta bo'lgan joylar mashitlar mana. Mana shu Do'ng tepaligi bir amakimiz, Karimqul degan buvamiz olamdan o'tgan, Alloh rozi bo'lsin, iymonlarini bersin ilohim. Mana shu yerda shol ekardi. Bir o'zi. Mana bu zbiros ariq deymiz, suv oqib turibdi mana, o'sha qarab ketgan. Shu 96-yildan nechinchi yilga desam, 95, 94 shu esimni taniganimdan beri, misol 93-yillardan buyog'i yosh bolacha bo'ladigan bo'lsak, mana shu ariqlar, shu ariq bor edi. Shu hada turibdi, yog'och
Shu yog'och turgan joyda ko'prik bor edi. Mana shu ariq bor edi, o'sha tolni nararog'ida ikkita turba o'tgan edi. O'sha Shirin tarafgami bilmayman. Ikkita turba bo'lardi, shu turbadan suv olib suv ichardik. Lekin mana shu yerda shol ekilardi. Hozir mana ajriq bosib ketgan ekan. Endi To'qayzorda betlar daryoni bo'yi. Bu yerda mol boqardik mana shu yerda. Ajriq edi o'sha paytda. Mana bu yerda ham ozgina yercha bor, ana do'ng qilingan. O'sh. Bu yerda ham ozgina mana shu yerda buvamiz Karimqul buva deyardik. Shu yerga ham shol ekardi. U odam endi bu olamdan o'tib ketgan. Joylar jannatdan bo'lsin, duo qilib qo'yamiz, oxiratlari obod bo'lsin. Yaxshi inson edi. Biz naryoqdan, yo mana shu tolli yonida yo'l bo'lardi. O'sha yerdan o'tarvada tushib kelardik. Tushib kelib, mana shu yerda ham yo'l bo'lardi, ariq naryoqida. Shotlarga, mashitlarga yoki mana shu ajriq o'rtasiga aravani qo'yib, aravani sayovon qilib, shotlarda mol boqardik-da endi. O'ydan baliq ushlardik daryodan. Buyoqdan ushlardik. Xullas, rosa ham mazza edi. O'yda tutqotor borani ko'rib turibsizlar. Yaqinlashtirib ko'rsataman. Kichkina tutqotor deyardik. Naryoqda katta plantatsiya bor. Mana shu tutqotorning ichida baliq boqardik mollar. U davrlar. Mana hozir kelib shu yerga kelib, yoshligim esimga tushib, o'sha shoxli ekan, veligi shoxli ekan u. Yoshlik esga tushib bir mazza qilyapman. Qani yana baliq ovlasak, baliq ov jarayonini video qilamiz xudo xohlasa. Sharshara bor ekan bitta. Ot yuribdi. Mana daryo bo'yi azobunachilar. Ko'rib turganimizdek. Shundan o'sha qarab yuramiz. Borib yana videolarımda devam etaman. Shu naryoq tarafda ko'l bor edi. Ko'lga borsak baliq hech ko'rinmadi. Mayda baliqchilar o'lib yotibdi. Mana yerda ham. Bitta baliqchaga baliq ushlayapti. Endi kelibdi insonim. Endi keldim, ushlamadim deydi. Aylanib keldik. Mana mashitlarda azlar. Mana shu daryo bo'ylarida meni yoshligim o'tgan. Shutlarda baliq ushlab, mol boqib, mazza qilib yurardik. Shutlarda katta sazanlar ko'tarilar tepaga qarab. yillar. 95-96 yillar. Shunaqa suvdan o'tamiz. Bu Sirdaryo o'sha paytda ham shuncha oqardi, hozir ham shuncha. Kamaymagan lekin. Katta baliq ketdi mana shu yerdan. O'qdi. Qoraganda bitta baliq demak. Katta baliq ketdi. O'sha qarab ketdi. Qo'limda kamera bor, raketkada ura olmayman. Qarmoqda kelib ishlaymiz. Uchta spindek bitta o'tishgan bitta qarmog'im bor. Mana ko'ryapsizlarmi? Yaltillab yotibdi. Bitta mayda baliq ko'rsataman sizlarga. Bilmayman bu. Mana baliq. Mayda karibchi o'lib yotibdi. Elektr o'tichka degan baliq bor. Baliq qolmadi. Qirilib ketyapti baliqlar. Mayda baliqlar changitib tashlagan. Kattagina baliq shipillab ketdi lekin mana shu tepaga qarab. Suv ichida
kamerada görünmeydi baribir. Daryodan o'tyapmiz. Mayda baliqlar. Rosa ko'p. Kattalar bo'lsa kerak. Zo'r bo'ladi. Daryo. Sirdaryo. Suv o'rtasidamiz. Nereden balıkçılar oturttum. Kurmasmikin? Ha? Mo'ytlar? Aytimdan kelardi. Ha? Qayerga chiqur? Oho. Beldan kelyapti jon. Mo'ytlar chuqur ekan. Kovlangan ekan-da bitlar. Mana bu qarab ariq ketgan asosga. O'tlar tamom ustimga chiqib oldi bu loyqasi bilan. O mayda baliqlar yugurib. Mana davom etamiz. Chiqib olaylikchi.